Aynan shunaqasidan qidirib yuruvdingiz, a, aka. Kia Carnival High Limousine sotuvimizga keldi. Mashinamizni holatini qarang. Oldi salon panelida nimalar joylashgan? Обогрев, обдув, эко rejim, rulni isitadi, климат-контроль, круиз-контроль, старт стоп, 277 ming yurgan мультируль. Mashinamiz идеальный holat. Orqa qator капитанский сиденье. Shu yerda o'zidan управление qilsanglar bo'ladi. Salon подсветка sini, televizorlarni yoqib o'chirsangiz bo'ladi, ovozi baland past qilsangiz bo'ladi. Aka, mana bular nima deyapti? Stakanni qo'yib, xohlasangiz issiq, xohlasangiz sovuq qilib suvlarni ichib yursangiz bo'ladi. Bo'yim baland, uncha muncha mashinaga sig'mayman deganlar uchun alohida shunaqa qo'shimcha потолок li High Limousine bilasizlar, akalar, mashinamiz orqa qator сиденье si, oxirida детский. Shunda 1, 2, 3 детский bilan to'rt qator bo'lyapti, aka. Olib mazza qilib haydab yuboradigan joyi-ku. Orqa qator uchun USB portlar, обогрев сиденье lari bor. Xohlasangiz eshikni o'zingiz yopsangiz ham bo'ladi. Yo bo'lmasa shopir akanga aytsangiz, shu tepadagi набор larni bittasini bosib turib, eshikni avtomat tarzda o'zlari yopib yuboradilar. Hozircha biz o'zimiz yopamiz. Aka, balonni ko'ryapsizmi? Танка bo'lib yotibdi. Bir hafta oldin xuddi shu ballonlar taqilgan. Mashinamiz 2.2 turbo dizel hisoblanadi. Hech qanaqa texnik ishlari yo'q dedilar. Olib haydashinglar uchun tayyor. Краска si bitta mana shu крыло si qirilgani uchun пятно tushirilgan ekan. Bu ekran bilan полный, aka, YouTube регулировка qilib ketsangiz bo'ladi. Xullas, xohlagan narsangizni ko'rsangiz bo'ladi. Климат-контроль nazorati orqa salon uchun. Bu yoqda kitob o'qiyman desangiz, marhamat, aka, mazza qilib kitoblarni o'qib ketsangiz bo'ladi. Xullas, aka, bitta like bosib keting. Xullas, 19 500 dollar deb egalari bilan savdolashdik. Oxirgi narxi bo'ldi. Bosoringlar, egalar nomeri videoni tagida bo'ladi. Arzon bo'lsin kanali.